Mana endi birlashtirish uchun katta ilgakdan foydalanyapmiz. Mana katta ilgagimiz. Birinchi mana bunisini, ya'ni mana ilgak ilmoqlik tarafini mana bu tomondan, ya'ni o'ng tomondan ko'ndirib olamiz. Orqa tomondan tikamiz. Hozir ko'rsatib o'taman. Men hozir bittasini ildirdim. Ikkinchisini pastdan ildiraman. Mana shu ilgakni ikkita tiklayotgan joyi bor. Shu yerdan tikamiz. Iloji boricha mana yarim santimetr ichkariroqda, mana ilgagimiz yarim santimetr ichkariroqda qolishi kerak. Tortilib joyi boradi. Mustahkam qilib olamiz. Tikib oldik. Bir tomonni tikib oldik. Mana endi esa ilmakni ikkinchi tomonini tikamiz. Hammada har xil. Endi aynan mana yarim santimetr tepaga ko'tarilgan holatda bu tomondan ham to'g'rilab olamiz. Mana bo'ldik. Mana ilgakni ildirdik. Endi o'rtadan ham yana bitta qilamiz.